Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda Lucky Blocklarni o'ynaymiz. Qani, tayyor bo'lsanglar, ket. Shunaqa joyda ham tushib ketasanmi? Avval tushib ketmasam. Ha, mayli, bila bila qilmasdan boshlaylik. Mana bu yerga nima deyapti? Betlarni kavlab olsa bo'ladimi? Kavlab olsa bo'lar ekan betlarni. Ammo shunaqa ham qilishadi мир ni. Давай, mashina bosamiz. Bosamiz mashina, давай. Давай, bosdik. Bosilmayaptimi? Mana bosdi, endi ketdi. Ketdi u jigar uyqudan. Ketdi. Ana kavlash. Yo qishloq bo'lmay but buyur. Makida. Ha, va. Ashu bitta blokka ko'zim ko'rlik qilib yetmabdi. Ha, mayli, boshdan boshlasa narsalar o'chib ketmayotgan u. Mayli, boshlaymiz. Qani nuqs? Ha, harom, sakrashni bilasan ekan, qishloq bo'lmay but bugur. Ha, ishbalo tushib tepada? Ishbalo emasmi? Ay, ta'lim tushyapti, lekin o'lmadim. Hasham qochib bo'ppan. Tepada ishbalo tushmaydi. Chiqib. Tushmasa, damlamalar, bombalar, tentlar, tentini qo'limizga olamizda. Olgandan keyin esa mana mana qo'yamiz. Qocham, ikkita qo'yib yubordim. Qochdi, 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 qochdi. Endi pochchamiznikini ko'ramiz. Qochdi, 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 qochdi. Ha, bo'ldi, anaqa bo'lib portlab bo'lib, uncha katta portlamabdi. Yana bitta narsani ko'rsatgim kelyapti. Qo'lim cho'ta qichiyapti. O'ho! Va, o'lib qoladi. O'lish ehtimoli ko'p edi bizda. Sariq ustiga. Mana tugmani ustiga. Ya, bu yerga nima? Va, sariq o'ldi. Va. Va, mana u ham o'libdi yaxshi. Nima qilamiz endi? O'yinchi mana. O'yinchi keling. Kavlab oldiga boraylikchi, o'yinchini yoyamiz. Ten. Ha, bu yerdan kirsa bo'lmas ekan. Ha, qush sayramay o'lgur qush. Qushlar ham asab buzishni biladi-da, ifloslar. Ketdi, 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 ketdi. Bu o'yinchimi bu? Bu bo'lmaydi, dabichka bugur. Ma, yeb ol, yeb ol, yeb ol. Yo'q. Narsa ko'p yeb qo'ygansan, yana nima kelasan? Men yopgan somsalarni yeyish senga mazza-da, yeb qo'yish senlarga mazza. Iflos zombilar. 10 ten chiqish, shu taxta qilishga o'ynaman senlar. Olmos aslahalisini bilan olmos qilishlikni taxta qilishimni yoyib qo'ydim. Ana 10 ta chiqaman deydi. Qaysi birini bosasiz bu yerda? Do'stlar. Mana u ketdi. Tugmasi yo'q. Ana u bo'lsa o'libdi. Endi bitta qolibdi yagona yappana. Ha, endi mana yashildan bosib ketaveraylikchi, qani? Yashildan bosib ketaveramiz. Slime play chiqdi, yo'q aytdi. Ma haromi. Itvat. Darbir. Mana endi ana qizil qani edi? Ana ekan qizil. Slime hayotda tushunda ham kirolmaysan bu yerga meni oldimga. Ha, qush sayramay o'lgur daba. Asab buzyapti, asab buzganiga so'kinaman men. Lekin o'zim so'kinmasam kerak. Nima qilay endi? Nima qilay? Shunchaki maytdan boray. Nima qilay, nima qilay? Shunchaki maytdan bor. Maytlarni buzib olaylik avval. Mana. Ana, bo'ldi, buzib oldik. Endi buni kavlasak nima tushadi? Ozgina musor. Yo'q, spam bo'lishadi narsalar. Spam bo'lishidan avval qochdik. Qochdik spam bo'lishidan avval. Buni yo'lda kavlab olamiz. Zo'r narsalar tushdi-yu. Zo'r narsa. Qush bo'lmay, it bo'lgur, it bo'lmay, vavillamay o'lgur. Narsalarimizni tashlab olaylik aka biz. Mana shuga. O'nlatib olamiz endi. Ha, do'stlar, hozir aytgancha obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar sizlar. Biz esa kavlashni davom etamiz. Balandroq gapirsam yaxshiroq bo'lsa kerak. Mana мусор larni avval tashlab olaylik. Yana zo'r-zo'r narsalar chiqib qolsa mabodo. Mana shu Wither damlamalarni stay yo'qda, stay bo'lganda hozir tashlamasdim men, a. Tashlasdim baribir, hechgacha gapiravering. Ha, shunchaki mana oltin kerak. Mana мусор larni tashlab yuboramiz. Qayerqa bo'lsa ham tashlab yuboramiz bu мусор larni. Ifloslar, o'rgimchak bo'lmay qo'ng'iz bo'lgunlar. Ushlash, o'rgimchak bo'lmay qo'ng'iz bo'lgunlar. Ya, tushirib yuborishing. Tushirib yuborsang, pochchangni, bolasini, enasini, onasini, dadasini. Qochdi, qochdi, qochdi. Bular millionta, biz bo'lsa bittamiz. Yagona yappanamiz biz. Yappana nimaligini bilmasdan ham gapiraveraman men. Bilmas voy desa bo'lmaydi, lekin yappanamiz biz. Yappanini, negrini, oppog'ini, to'qsonini, beshini, promaxini. 2070-yilda iPhone 45 Pro Max chiqadi. iPhone telefonlarida eng легенда telefon qaysi? Samsung eng легенда. Samsung qaysiligini bilmadim, lekin iPhone'da eng легенда iPhone bu iPhone 11 Pro Max, Komparax. Mening telefonim iPhone emas. iPhone tezda sinishi uchun iPhone ishlatmayman men. Redmi sila, Xiaomi Hopper meniki. Bularni kiyib olaylik. Zo'r-zo'r narsalar chiqar ekan. Oxiridan kavlasam bo'lar ekan, boshida ham. Botga o'xshamasdan. O ana, tez-tezda kuchayasdi. Mayli, videoyim qiziq bo'lsin deb bular ham qilibdi. Mana nima qilyapman men? Bu kamonni olib olaylik aytgancha. Oldimizga. Ema, o'rgimchakni uringlar. Uringlar o'rgimchakni. Urash! Urash! Ur! Mana! Mana! Ur! Urash! Golem tushdi bizga. Ha, keyin yasaymiz, hozir yasamaymiz. Ovozga nechi berasizlar? Yana bir marta ovozimni gapiraymi? Qaranglar mana hozir. Kanalga layk bosib, obuna bo'ling. Ko'rdinglarmi, kulgilimikan? Kulgililikdan nechigacha, nechidan nechigacha baho berasizlar? Kulgili videolar. Sekin kuldirishni boshlayapman-da meni. Kelajakda katta bo'lsa 100 mingta bo'lamiz. Shuning uchun aytda kulgili gap aytdim-u, shunga rioya qilinglar, xo'pmi? Mana yerda ikkita dalbirtlar turibdi. Bittasi menga topshiriq bajargan. Mana u ikkita skeletni aytmayapman. Skeletlar ham mana shunaqa. Bittasi menga topshiriq aytgan. G'alati topshiriq. Qochishi. Meni qilishim mana shunaqami? G'alati topshiriq aytgan, bittasi bo'lsa haligi gapirib asab buzadi. Videoni tugab olsin. Ko'radi meni. Ha, reklamang ham, o'zing ham oyog'ing pochchasi. Pochchami oyog'i deydi. Xullas, badirillamasdan ketdik, Husanboyni uramiz, badirillamasdan. Battar bu iflos. Gapirishda oqibat shunaqa bo'ladi. Ursa ham kuladi-yu bu jinni tirjaymay o'lgur. Senlarga aytyapman, oldimda turishma. Videoyim ham buzatdi. Shapaloqni yeyishdi. Ana shapaloqni yeyishgandan keyin endi ikkinchisi ham bilib oldi nima qilish kerakligini. Bilmay qolsin, qolib ketsin, o'lib ketsin. Qaytib tirilmasin. Nam. Yeb oldik, shirin ekan. Nam, shirin ekan. Rosa ham shirin ekan. Ha. Nimaga men bitta paydo bo'lib qoldi? Nimaga meni shunaqa bo'ladi? Ha, nimaga? Boshqalarda bo'lmaydi. Ha? Jinniga o'xshamasdan. Undan ko'ra yili o'zi qaytaradi joyga. Bo'ldi, hech narsa gapiravermasdan. Ha, endi mana uni mask. Meni qilishim shunaqa kuchli ekan. Men oltin botdan tayyorlangan debman. Taxtadan ham yomon debman oltin. Zo'r ekan taxtadan ham, e. Bitta joyga kelib olganmiz. Zo'r joyga ama. Maska. Maska. Iflos. Ha, cho'chqa bo'lma, it bo'lgur. Yangi versiyada qo'shilgan cho'chqa ekanda bu. Cho'chqa, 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 g'ir cho'chqa. So'kinganim yo'q, cho'chqa deyapman. Cho'chqa so'kinishmi? Cho'ch. Cho'chqa, cho'chqa. Cho'chqa deyapman, e. Maska. Любой kelishi birma-bir yoyaman. Kimning dadini ham chaqirib kelish, onangni ham chaqirib kelish. Yoyaman, onangni ham, dodangni ham, bobangni ham, buvangni ham, enangni ham, pochchangni ham, pochchangni bolasini ham, pochchangni qizini ham, pochchangni inasini ham, pochchangni onasini ham, pochchangni erini ham yoyaman. Chaqirib kelish. Slimelarga aytyapman albatta. Shunchaki do'stlar, men tomog'im og'rib qoldi. Hozir bitta narsani yutib yuborib, o'rnimga do'stim gapirib turadi. Gapirib. Bu men do'stim emas, ukaxonim. Yevolaylik buni. Yevolaylik. Nam nam shirin ekan. Nam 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 nam. Nam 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 shirin ekan. Ketdik, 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 ketdik. Qayerga ketayotgan bilmayapman. U biz bu nima bu? Nima bu? Qani, a jonim ketyapti. Ay, o'ylama, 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 o'ylama. O'ylama, o'ylama, yotam. Ma. Hozir, o'ldim. Tupurma menga, itdan bo'lgan, itdan bo'lgan. Ha, yonib o'lma shunday. Ha. Meni qizcha vahshiy kuchli. Man slime bo'lmay o'lgu. O aytaga chiqishimiz kerak. Bo'ldi, so'kinmang, o'lgudi itvachcham. O'zim ham gapiraveraman, harom. Bo'ldi, gapiravermasin endi. U endi gapiravermasdan bitta qo'shiq ham qo'yib yuboray, bolalar.